Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari. E'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real Futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Vinicius Real bilan shartnomasini uzaytirdi. Qanot futbolchisi Vinicius Junior Real bilan yangi shartnoma imzoladi. Braziliyalik futbolchining qurolli klubi bilan yangi kelishuvi 2022-23 mavsumda ommaviy axborot vositalarida e'lon qilingandi. Biroq rasmiy tasdiq hali berilmagan. Diario AS xabariga ko'ra 22 yoshli futbolchi Real bilan 2027-yilning iyunigacha mo'jallangan yangi shartnoma imzolagan. Bu haqda futbolchi ta'tildan qaytganidan so'ng tez orada rasman e'lon qilinishi kutilmoqda. Vinicius Junior Real safida 225 ta o'yin o'tkazib, 59 ta gol va 64 ta golli uzatmaga mualliflik qilgan. U 2018-yilning yozida Braziliyaning Flamengo'sidan qaymonliklar tarkibini to'ldirgan edi. Osimhen Napoli bilan yangi shartnoma imzolaydi. Napoli hujumchisi Viktor Osimhen shartnomasini uzaytirishga yaqin turibdi deya xabar beradi Futbol Italian. Manba bergan xabarga ko'ra tomonlar futbolchining maoshi va tovon puli miqdorini oshirish bo'yicha murosaga kelishgan. Shu bilan birga hujumchini sotib olmoqchi bo'lgan klublarning hech biri Napoliga 120 million euro taklif qilishga tayyor emas. 24 yoshli Osimhen o'tgan mavsumda Napoli safida barcha turnirlar doirasida 39 ta o'yinda maydonga tushib 31 ta gol urdi va 5 ta golga assistentlik qildi. U A seriyaning eng yaxshi to'poriga aylandi. Kanalimizning doimiy homiysi sizga eng katta koeffitsentlarni taklif qiladi. Kiring ro'yxatdan o'ting Real Food kodi orqali katta bonusga ega bo'ling va o'z omadingizni sinab ko'ring. Omad silkasi esa doimgidek kommentariyada. Rasman Al Ittihod Celtic futbolchisini xarid qildi. Saudiya Arabistonining Al Ittihod klubi Celtic klubi qanot hujumchisi Jota'ning transferini rasmiylashtirdi. 24 yoshli futbolchi 29 million yevro evaziga saudiyaliklar safiga ko'chib o'tdi. Portugaliyalik futbolchi bilan 3 yillik shartnoma imzolandi. Jota 2021-yildan buyon Celtic safida to'p tepib kelayotgan edi. 2 mavsum davomida u jami 83 ta o'yinda ishtirok etib, 28 ta gol va 26 ta assist muallifiga aylangan. Jota Al Ittihodda Karim Benzema va N'Golo Kante bilan birga faoliyat yuritadi. Rasman Brozovic Al Nassr futbolchisi. Inter yarim himoyasi Marcelo Brozovic faoliyatini Al Nassrda davom ettiradi deb xabar beradi Saudiya klubi matbuot xizmati. Oldinroq 30 yoshli xorvatiyalik 2026-yilgacha mo'jallangan shartnoma imzolash haqida xabar berilganda. Brozovic Interda 2016-yildan buyon o'ynab kelayotgan edi. U Nerazzurrilar safida 330 ta o'yinda maydonga tushib, 31 ta gol urgan va 43 ta golli uzatmani amalga oshirgan. Inter tarkibida yarim himoyachi Italiya chempioni bo'ldi va 2 marta mamlakat kubogi va super kubogini qo'lga kiritdi. Mbappe 6 yoki 7 iyul kuni boshqa jamoaga o'tadi. PSG hujumchisi Kylian Mbappe tez kunlarda Realga ko'chib o'tadi va bu transfer 6 yoki 7 iyul kuni e'lon qilinadi deb yozdi taniqli jurnalist François Gallardo. 6 yoki 7 iyul kuni madridliklar katta quvonchga sherik bo'ladi. Kylian Mbappe Real o'yinchisiga aylanadi va o'z orzusiga yetadi. Ozgina vaqt qoldi. Men 2021-yildan beri Mbappe'ning transferi haqida yozmagan edim deb yozdi Gallardo. 24 yoshli Kylian Mbappe'ni anchadan beri Realga o'tish haqida gap-so'zlar bor. Biroq so'nggi ma'lumotlarga qaraganda fransiyalik hujumchining madridliklardan 240 million euro maosh so'ragani qirollik klubiga ma'qul kelmagan. Real klubi muzokaralarni to'xtatgani ma'lum bo'lganda, biroq keyingi voqealar rivoji boshqacha tus olmoqda. Messining maoshi oshkor bo'ldi. Inter Miami xo'jayinlaridan biri Jorge Mas jamoaning yangi o'yinchisi Lionel Messining maoshi haqidagi ma'lumotlarni oshkor qildi. Shartnomaga ko'ra Lionel Messi 1 yilda 45 milliondan 55 million yevrogacha maosh oladi. Bu darajadagi yulduz bilan kelishish uchun juda ko'p vaqt sarfladik. Har doim uning otasi Jorge bilan aloqani ushlab turdim. David Beckham Leo bilan faqat futbol haqida suhbatlashardi, chunki o'zi professional o'yinchi bo'lgan.
Hech kim Messiga bosim o'tkazgani yo'q. Biz u bilan Barselonada, Miami'da, Rosario'da va Doha'da ham gaplashdik. Jahon chempionati vaqtida men Argentina terma jamoasi va Messining o'yinini sinchkovlik bilan kuzatdim. Apple bilan tuzgan bitimimiz Messi bilan kelishuvga erishishimizda muhim omil bo'ldi, dedi Jorge Mas. Atletico hujumchisiga Saudiyadan taklif bor. Madridning Atletico klubi hujumchisi Alvaro Morata Al-Ittihodning nishoniga tushgan. Saudiya klubi rahbariyati klubga Steven Gerrard bosh murabbiy etib tayinlangach, tarkibini kuchaytirish niyatida. Al-Ittihod Aston Villadan Filippe Coutinho'ni sotib olmoqchi ekani avvalroq xabar qilingandi. Mail Sport xabariga ko'ra, Gerrard jamoasi safini yana bir taniqli futbolchi Alvaro Morata kuchaytirishi mumkin. Unga ham Milan da'vogarlik qilmoqda. 30 yoshli ispaniyalikning Atletico bilan shartnomasi 2023-24 mavsum oxirida yakuniga yetadi. Transfer Market hujumchining transfer qiymatini 20 million yevroga baholamoqda. Atletico Galan transferini e'lon qildi. Madridning Atletico klubi o'zining rasmiy saytida Celta himoyasi Xavi Galan bilan shartnoma imzolaganini e'lon qildi. 28 yoshli ispaniyalik bilan kelishuv 2026-yilning 30-iniga qadar amal qiladi. Xavi Galan 2021-yilning iyulidan buyon Celta'da harakat qilayotgan edi. 2022-23 mavsumda futbolchi 40 o'yinda bitta gol urdi va 4 golli uzatmani amalga oshirdi. Transfer Market portali futbolchining narxini 12 million yevroga baholamoqda. Pochettino nima uchun Chelsea bilan shartnoma imzolaganini tushuntirdi. Chelsea'ning yangi bosh murabbiyi Mauricio Pochettino nima uchun klub taklifini qabul qilganini aytdi. Hozir Chelsea bilan ishlash men uchun zavq va sharaf. Chelsea'ni juda yaxshi bilaman. Ular dunyoning eng buyuk klublardan biri. Shuning uchun albatta bu yerga ko'chib o'tishga qaror qilish biz uchun oson bo'ldi. So'nggi 10, 12, 15 yil ichida Chelsea Angliyaning eng buyuk jamoasi bo'ldi. Men Premier Ligani yaxshi bilaman va Chelsea madaniyati nimani anglatishini tushunaman, deya Pochettino so'zlarini keltirmoqda klub rasmiy sayti. 51 yoshli mutaxassis londonliklar bilan 1 iyuldan rasman ish boshlagan. U avvalroq PSG, Tottenham, Southampton va Espanyol klublarini boshqargan. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.